Sayohat uchun aptechka, quloq, tomoq, burun uchun qanaqa dorilar olish kerak? Bu videoni saqlab qo'ying va sayohatga ketmoqchi bo'lgan do'stlaringizga yuborib qo'ying. E'tibor berganmisiz? Yil bo'yi reja qilgansiz mana shu ta'tilni, dengizga borishni. Dengizga borgandan keyin birdaniga yoki tomoq, burun yoki quloq xastalanib qoladi. Bu holatda ta'tilingizni qanday qutqarish mumkin? Quloq uchun ba'zi bemorlarimizda basseynda va dengizda cho'milgandan keyin quloqda yallig'lanish kuzatilishi mumkin. Bu holatlarda sizga Aerodex tomchisi yordam beradi. Agar siz xonada konditsioner tagida yotib qolsangiz va burun bitishi bilan tursangiz, bunaqa vaziyatda sizga Rinaxil sprey yordam beradi. Agar yaxtak ichimliklarni ko'p ichib olsangiz hamda tomog'ingiz og'rib qolsa, bunaqa holatlarda Aslor sprey sizga asqotadi. Va tana haroratingiz ko'tarilsa, sizga paracetamol va ibuprofen tabletkalari yordam beradi. Dorilarni qo'llanilish borasidagi tavsiyalarni opisaniyada yozib qoldiramiz.